Rossiya migrantlarga 30-sentyabrgacha hujjatlarini rasmiylashtirishni tavsiya qilmoqda. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, qizil rangdagi podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Rossiya Federatsiyasi Ichki ishlar vazirligi mamlakatdagi xorijiy davlatlar fuqarolariga koronavirus pandemiyasi tufayli berilgan yengillik muddati tugayotgani munosabati bilan 2021 yil 30-sentyabrgacha barcha hujjatlarni rasmiylashtirish tavsiya qilmoqda. Bu haqida Tashqi mehnat migratsiyasi xabar bermoqda.